Breketlarni o'rnatish vaqti umuman og'riqsiz hisoblanadi. Yoshi kattalarda faqat breketlar bilan davolab bo'lmaydi. Bu ham estetik muammo hisoblanadi, ya'ni ko'rinishi unchalik chiroyli emas. Tishlar notekisligi nasliy sababi borligi haqida yozib qoldirgan. Muzaffar aka, o'zi siz kimsiz? Qanaqa mutaxassissiz? Shu haqida qisqacha ma'lumot bering. Assalomu alaykum. Ismim Sayfiddinov Muzaffar Ilhomovich. 2016-yili Buxoro tibbiyot institutining stomatologiya fakultetini bitirganman. Ko'p yillardan beri Toshkent shahrida ish faoliyatimni olib boraman. Breketlar tarixiga nazar solsak, qachondan odamlar shu tishini to'g'irlatishga, breketga muhtojlik qachondan boshlandi? Aholi tishlari notekisligiga azaldan e'tibor berib kelgan. Bu ham estetik muammo hisoblanadi, ya'ni ko'rinishi unchalik chiroyli emas va eng asosiysi bu funksional muammo hisoblanadi ko'p holatlarda. Tarixda yozib qoldirilgan misollardan bu Gippokratni o'sha yozib qoldirgan kitoblaridagi misol keltirishimiz mumkin. Bu 3-4-asr miloddan avvalgi. U yerda Gippokrat tishlar notekisligi nasliy sababi borligi haqida yozib qoldirgan. Keyingisi bu Tsels ismli olim u barmoq bilan notekis tishni bosib turib davolash usulini aytib o'tgan va shu muvaffaqiyatli davolagan bemorlari haqida yozib qoldirgan. Eng asosiy breketlarni, ya'ni tishlar notekisligini davolashda eng asosiy turtki, eng asosiy rivojlanish nuqtalari bu 17-asr hisoblanadi. Pierre Fauchard ismli fransuz stomatolog mutaxassis o'zini shu traktat Zubah degan kitobida, tishlar haqida traktat degan kitobida tilla plastina bilan og'izga joylashtirilgan tilla plastinaga tortilgan iplar bilan, simlar bilan tishlar notekisligini to'g'rilagani haqida yozib qoldirgan. Undan keyin amerikalik olimlar katta breketlarni rivojlanishiga o'z katta hissasini qo'shgan. Xususan aynan amerikalik olimlar breket sistemalarini yaratishgan. O'zimizga keladigan bo'lsak, sobiq Sovet davrida deyarli breketlar bilan hech kim shug'ullanmagan. Tishlar notekislik muammolarini odatda tishlarni charxlab tashab va charxlangan tishlarni notekisligini koronkalar bilan, ya'ni qoplamalar bilan tiklab berishgan. Mustaqilligimizdan keyin O'zbekistonga stomatologik xomashyolar muammosiz kirib kelishi boshlagani sababli ortodontiya, ya'ni breketlar bilan tishlar notekisligini davolash ham ancha rivojlandi. Breketlarni taqishda va yechishda og'riq bo'ladimi yo'qmi? Taqayotganda yoki yechayotganda og'riq bo'ladimi, bo'lmaydimi? Qanaqa ukollar bilan qilinadimi o'zi breket qanaqa bo'ladi? Breketlarni o'rnatish vaqti umuman og'riqsiz hisoblanadi. Breketlarga nagruzka berib, ya'ni breketlar tortish davrida og'riqlar boshlanadi. Davolanish vaqtida birinchi haftada og'riq, birinchi sutkada og'riq kuchayib, birinchi hafta ichida og'riqlar pasayib, noqulaylik darajasiga tushib qoladi va og'riq kuchli bo'lgan taqdirda ham og'riq qoldiradigan tabletkalar bilan, ya'ni dorilar bilan, dori vositalari bilan to'liq qoldirsa bo'ladi. Yechish masalasiga keladigan bo'lsak, breket yechish bu og'riqsiz muolaja va breketlar yechilganidan keyin natijani ushlab turadigan davr bo'ladi. Bu haqida ham sal turib batafsil gaplashamiz. Bitta qiziqarli savol bor. Breketlar qancha vaqt davomida taqilishi kerak? Hammaga bu qiziq mavzu menimcha. Shu haqida ma'lumot bering. Qancha vaqt taqilishi kerak o'zi breket? Avvalambor hammani muammosi har xil darajada bo'ladi. Ya'ni yengil muammo bor, ya'ni faqat estetik muammo, ozgina notekislik bo'lishi mumkin bemorda va kimlardadir jiddiy, masalan, nasliy shu jag'lar bilan, tishlar bilan bog'liq nasliy jiddiy og'ir muammolar bo'lishi mumkin. Muammo darajasiga qarab davolanish muddati ham bo'ladi. Chunki bizda tishlarni joyiga tortib, joyiga keltirayotgan davrimizda biz o'ta tez muddatda joyiga tortib kelishga erisha olmaymiz, chunki bu fiziologik o'zining cheklovlari bor. Shunga o'rtacha davolanish davri bu taxminan 1 yildan 2 yilgacha bu faol fazasi, ya'ni aktiv fazasi, davolanish fazasi. Undan keyin passiv fazasi bor, natijani ushlab turish. Umuman olganda juda qiziq bitta misol bor. Talabalik davrimizda Germaniyadan bir ortodont mutaxassis kelib, o'zini qilgan ishlarini, кейslarini ko'rsatgan. O'sha payt
judayam menga qattiq ta'sir qilgan narsa bir bemorida so'ylov tish deydi-yu, bo'ri tishi deb qo'yadi, klik tishi o'sha nemis ortodont hamkasbimizni bemorida so'ylov tishi tanglaydi ichida, suyagi ichida bo'lgan. O'sha tanglaydagi tishni idealniy joyiga olib kelish uchun 13 yil vaqt sarflagan ekan. Natijani do-posle natijasini, ya'ni oldingi va keyingi natijasini ko'rsanglar, judayam katta ish qilingan va 13 yil muddat bemor ham sabr qilib shunga chidab berganiga ham qoyil qolish kerak. Mana yosh kattalar ham briket taqsa, ularda ham rezultat bo'ladimi? Taxminan 40 dan keyin. Bo'ladi. Yosh chegaralari o'zi aslida breketlar bilan davolashda yosh chegaralari yo'q. Lekin bitta nyuansi bor, ya'ni breketlar bilan davolayotganda biz muammolarni tish qatori muammolar va skelet muammolariga bo'lamiz. Ya'ni skelet muammolari bu jag'larning nisbati, jag'larning o'smay qolishi yoki jag'larning joylashishi muammolari bo'lishi mumkin. Skeletniy muammolar, ya'ni skelet muammolarni bola aktiv o'sayotgan paytda qilinsa, ya'ni o'sha davolansa natija beradi. Skeletniy muammolar, ayniqsa katta hajmdagi skelet, seryozni, jiddiy skeletniy muammolarda yoshi kattalarda faqat breketlar bilan davolab bo'lmaydi. Ortodontiya, ya'ni ortognatik xirurgiya degan usuli bor. O'sha usulda davolanadi. Umuman olganda faqat breketlar haqida gapiradigan bo'lsak, faqat tish qatori muammosi, zichligi haqida gapiradigan bo'lsak, yosh chegaralari yo'q va ayrim tadqiqotlarga qaraganda o'rtacha hozirgi vaqtda 3 ta bemordan bittasi yoshi 30 dan 40 dan oshgan bemorlar hisoblanadi.